Man ketyapman. Magazinga ketyapman. Necha yoshligimni anaqadan qaraysizlar? Necha yoshligimni qaraysizlar? Tashlab qo'yaman anaqaga. Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Mayli, bolalar. Obuna bo'linglar, tezroq. 10K bo'lsa yaxshi bo'ladi. Tezroq 10K bo'linglar, ustod. Mani maqsadim 10K bo'lish, lekin hali qiyin-da maqsadim. Ha, juda qiyin, lekin anaqa vaqtda namoz payti. Obuna bo'lmaganlarga hozir aytaman, obuna bo'lib qo'yinglar. Kanalimda zo'r-zo'r videolar chiqishiga umid qilaman. Anaqa bor. Anta ko'rasizlar. Shu yerda magazin bor. Faqat turishni faqat anaqa bilishadi. Bu videoni ko'rganlar. Ishqilib.